Assalomu alaykum azizlar, assalomu alaykum. Bizni kuzatib boradigan aziz birodarlar, yana bir bor men sizlar bilan Hurshed vlog azizlar 4-mini rozgirishimizning finali bugun kech bo'lgan. Kim agar bel xarid qilmoqchi, hali ham spet qiling, o'yinga qatnashishingiz mumkin. 45 dona biletimiz qolgan. Ekrandagi nomlarga Sbering va Ватсап yozib qilingan. Bemalol 500 rubl tashab o'yinga qatnashib ko'ring. Kech bo'lgan finali gazini bosing, shoshiling, o'yinga qatnashing. Prizlarimiz 60 donadan iborat. Obshi biletimiz 399 dona. Главни призimiz 1000 dollar, undan tashqari 200 dollar, 100 dollar, 5000, 3000, 2000, 1000 rubl. 60 dona pul kalendar bor. Shoshiling, qo'llab-quvvatlang, faqat padashkada bo'ling. Kech bo'lgan o'yinga qatnashib bir omadingizni sinab ko'ring. Assalomu alaykum do'stona, assalomu alaykum barodara. Imruz chorim bo'zingona final shay gasa zaykunen. Chilipak jonaydiga bilet Mondaga 500 dollar narxi bilet mon opsiya kalisi va bilet 69 dona gaz rezervkun faqat padashga davsang главный приз 1000 dollar главный приз 1000 dollar bad 60 dona ediga konvertor pulimondagi faqat gaz rezervkun 500 dollar roykarda boziba ishtirok qiling.